Bugungi kunda yashirin iqtisodiyotning oldini olish dolzarb masalaga aylangan. Jizzax viloyati soliq boshqarmasi tomonidan aholi gavjum savdo markazlari tanlanib, chek olishni unutmang aksiyasi doirasida tadbir tashkil etildi. Keling, bu jarayonni jonli kuzatamiz. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bugun biz siz bilan birgalikda muhim mavzu chek olishni unutmang mavzusi haqida suhbatlashamiz. Har kuni xarid qilamiz, tovar yoki xizmat uchun pul to'laymiz, lekin har doim chek so'rashni eslaymizmi? Bugun Shu savolga birgalikda javob topamiz. Bugungi aksiyamiz ham aynan shu mavzuda. Sizningcha chek olishning nima foydasi bor? Chek bu sizning huquqingizni himoya qiladigan hujjat. Agar mahsulot yoki sotuvchini xizmat ko'rsatishi sizga yoqmasa, o'sha joyga murojaat qilib, chek orqali pulingizni qaytarib olishingiz mumkin yoki mahsulotni o'rniga boshqa qilib qaytarib olishingiz mumkin. Mahsulot almashtirishingiz mumkin. Aksiyamizda yana bir savollardan bittasi nima uchun chek olishni unutmang aksiyasi o'tkazilmoqda. Assalomu alaykum avvalambor. Bu savolga fuqarolarni soliq madaniyatini oshirish, birinchi navbatda, ikkinchi navbatda tadbirkorlar o'rtasida shaffoflikni ta'minlash, eng muhimi fuqarolarni, ya'ni xaridorlarni manfaatlarini himoya qilishdan iborat. Rahmat. Har bir sotuvchi har qanday xarid uchun xaridorga o'z cheklarini taqdim etishlari zarur va shart. Bu qonun doirasida tartibga olingan. Agar sotuvchi chek bermasa, nima qilish kerak? Agar sotuvchi mijozlarga chek bermasa, soliq hamkor dasturiga murojaat qilish kerak. Aksiyamiz savollaridan chekning berish kimning majburiyati? Har bir sotuvchi yoki tadbirkor o'zini ko'rsatgan xizmat uchun yoki sotgan tovar uchun chek berishga har doim majbur hisoblanadi. Bu nafaqat tadbir, balki bugungi kunda bu qonuniy talab ham hisoblanadi. Mana bu sizga aksiyamiz sovg'asidan. Ayni jarayonlarda o'z xaridlarini amalga oshirayotgan xaridorlardan bir og'iz chekni talab qilishdimi yoki o'zlari bilib berishdimi? Bu haqida ma'lumot olamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Hozir xarid qildinglar, xaridni amalga oshirdinglar, to'g'rimi? Sizga xaridingiz uchun chek berishdimi? Qani u? Nimalar sotib oldingiz? Kiyimlar, mavsumiy kiyimlar va sizga sotuvchi tomonidan o'zlari bilib berishdimi yoki siz o'zingiz talab qilib oldingizmi? Har doim o'zi berishadi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xarid amalga oshirdingiz. Hozirgi vaqtda chek oldingizmi? Oldim, berishdi. Sotuvchilar tomonidan chek talab so'ramasinlar, o'zlari taqdim qilishdi va sizga chek aynan nima uchun kerakligini ham bilasizmi? kashbek berishdi. 1% qaytarib berishadi. Lekin tovar Sifatli. almashtirish kerak bo'lsa, o'shanda ham kashbek orqali pul almashtirish mumkin. Shunday ekan, har bir xariddan so'ng chekni olishni unutmang. Bu sizning huquqingiz, bu adolat. Keling, birgalikda halol va shaffof iqtisodiyotga hissa qo'shaylik.